Hayrat Bey daha yeni nasıl bu içi? Kaç savladı? Aşk Uruf adatlarımız yani şu an başımız geliyor bu hareket. Yaş ötken sonra hakikaten doğru bu gene kendine hayal kirp oluyor tazı. Yaşlıkımızda başını yanında makaladı mı? Makaladı mı? İki sal kendi bu iş gereği de. Dopus tofsiyeni mi baptı? Başka da yaptı da ki başka başka sekin bir adabıyla ballar sekin sekin isyanga barıp bir tahtsızlık kılıp tarzantlar kaptakını yapıyoruz. Oradan sonra kolumuzdan çikrit etken o şey yaptı. O şimdi bir çeyi arası bağımı olarak ya, bir şunlar sana Uruf'ta üç yaptı, üç kere maşa. Eskiler, avvalgiler, erişken bir etkiler fazla bana. Oradan sonra maskap, bu içe hem orası kaptası, sabah bir köp narsa gülürgen değil mi? Bana hidayana nemeleri çıktı, birinci tonları, Badai Sanayi'deki iki tonu çıktı. Hani diyen yani, kogenleri çıksa deyip durup biz, kitap dökenleri var, o şeylerden okuyup, orası faydalan yap biz. Yakında Fihr-ül Akbar ensiklopediyası dedi, bitti kitap mı korakken ya köp kitap mı? Ya Fihr-ül Akbar nasıl o ana kadar? Katta Fihr'ün ensiklopediyası dedi de. O işe Kuvayt'ta taşkili kılınken katta ulamalarını, lajnası, fatvalarını başıdan başlayıp şu yeçip dörtte mezhabını masalasını etkileyetken kitap var. 45 tonlu şuna kadar. Tuhtagene yok hal, devam et yaptı. Yangi zamonaviy fiqhlar hammasini qilinadi. Shuni hozir ilmiy lajna qilib, mahat ulamolari, aksarlari vodiyning bolalari, Andijondan juda ko'p ulamolar bor. Yosh-yosh yigitlar, Alloh umrini uzoq qilsin. U Bashir domla buni tepasida turibdi, ya'ni rahbar, ilmiy rahbar. Juda katta ish. Alhamdulillah, tarixda qoladigan ish, sadaqa-i jariyalardan bo'lsin. Endi bu mavzu o'zi o'sha ilmni asli odobga bog'liq, odobni sinirlari, odobni chegaralarini doim muhofaza qilish kerak. Odob qo'ldan ketsa, keyin hamma narsa qo'ldan ketib qoladi degan umumiy qoida bu zo'r to'g'ri qoida. Odam yoshligida o'zi talab qilinsa-yu qilinmasa, g'ururga, hadiga shon sharafga, ko'rinishga e'tibor beradigan bo'ladi. Endi ulamolarni mana shu masalalarda jiddiy turishlari. Masalan, doppingniki bunaqa shortik kiyma, odobli bo'l, ulamolarni hurmat qil deyishligi 100% to'g'ri tashviqot va bunga yoshlar yomon ko'rmaslik kerak. O'zi qila olmasa, masalan, doppi kiyolmasa boshqa, doppi kiymayman desa boshqa. Doppi kiyolmaslik bu ma'lum bir sabablar bor, lekin e'tiqodi tushunchasida doppi kiysam yaxshi, bosh kiyim yaxshi deyishligi odobga, odobni tan olyapti. U ma'qul. Masalan, men yoki siz rasmiy doiralarda ishlaysiz. U rasmiy doiralarda protokollar bor. Buni biladi o'shunaqa doiralarda odamlar yoki biznes partnyorlaringiz bor yoki qanaqadir doiralar bor. U doiralarda sizni o'sha protokolga amal qilishingiz gap yo'q. Qilaverasiz. Lekin siz namoz o'qiganingizda, ibodat qilganingizda, ulamolar bilan ko'rishganingizda, ahli ilmlar suhbatida bo'lganingizda buni amal qilib qo'yish yoki shuni tan olishligingiz odob hisoblanadi. Endi ko'proq mana hozir ko'p oldin ham savol berdingiz, keyin ham ko'pchilik so'rayapti. Andijonda hozir yoshi ulug' bo'lib qolgan tabarruk, qadimroq, eskiroq mustaqillik davrlarida shijoat bilan, g'ayrat bilan juda qattiq xizmat qilgan zotlar bor. Abdulatif qora aka, Muhammad Sodiq qora aka, Ahmadjon qora aka, misol uchun Abdulvohid domla, Habibulloh qorakalar, Alloh bularni umrlarini uzoq qilsin. Katta ustozlardan Abduqahor domla, biroz betalib ekanlar, Alloh shifo bersin u kishiga. Mana shu zotlarni xalqni odobiga muhofizligi, ya'ni xalqni odobini himoya qilaylik. Xalq shu ulamolarga ergashsin, do'ppisini kiysin, shapka kiymasin degan gaplari. Lekin ba'zida ba'zi odamlar bilan buni e'tibor qilmasdan u bilan boshqacha, ya'ni strategik ilmiy suhbat qilishlarini so'rayapti ko'pchilik. Men shaxsan o'zim bilan ziyorati borganimni ko'pchilik aqliga sig'dirmayapti. Nimaga? Asli ular o'zini zamonasida ahli bid'atlarni millati ichiga kirib kelishligida qalqon bo'lgan odamlar. Xohlaymizmi, yo'qmi, yaxshi ko'ramizmi, yo'qmi? Bizni eshitayotganlar yoki bizni davramizda o'tirganlar asosan hurmat qilasizlar, biz ham bilamiz, lekin ba'zilar ularga nisbatan salbiy fikrni gapiradi. O'sha salbiy fikr gapiradiganlarga ham aytamizki,
Sen ailenden bir tane karı çıkara gelmesin. Ular çıkarken karını, benim bilişimçe hazır sanağı yok. Abdülhatif Karaken'in karımaz oğlu yok. Şunu, şu kişilerin meneşe hizmetini özü Allah'ın huzurunda ümit kısa bölgeden en katta narsalardan bittesi. Siz hareket kıp görün ki oğluyuz karı bölgemekin. Şimdi karı bu iş şartmaz, Ebu Bekir radıyallahu anh bu karı mı geldiyse bu gap oyunu bu. Doğru. Qori bo'lish farzi kifoya, evet. Lekin afzal amallardan. Mingta odamdan 10ta qori chiqsa, doppini boshini osmonga otasiz. Bu qiyin masala, qori bo'lib uni ko'tarib Qur'onni olib yurish, keyingi avlodga Qur'onni yetkazish. Mana shu jabhani to'ldiryapti eng kamida. Endi bu emasda. Butun boshli madrasa tashkil qilishib, butun boshli. U madrasada 10 minglagan talaba yetishtirishgan. Eng og'ir kunlarda endi Abdulatif Qoraka xato qilmaydigan ma'sum odammi desa aytamizki yo'q, unaqa emas. Xato qilmaydigan ma'sum odam bo'lsa, unda u kishiga nisbatan bu sifat ayb bo'lib qoladi. Insonni xato qilishligi fazilati. Nimaga? Payg'ambar alayhissalom nima dedilar? Kullu bani adam al-xatto'un dedilar. Har bani odam xato qiladi. Sifatimiz bu bizni. Endi fazilat nima bo'ladi? Xoyrul xattoina tawwabun bo'ladi. Eng yaxshi xatokorlar tavba qilganlar. Xato qilmasangiz tavba qilmaysiz. Tavba qilmasangiz Alloh taolo sizni qabul qilmaydi. Alloh taolo tavba qiluvchilarni yaxshi ko'raman deyapti. Allohni yaxshi ko'rgani bo'lish uchun demak xatodan o'tgan bo'lishingiz kerak. To'g'rimi? Ha. Endi bu gap nisbiyamda o'sha ustozlarni kim yomon ko'radi desa, ba'zan e'tibor bering, o'shanga nisbatan xatosini gapirgani uchun yomon ko'rib qolganlar bor. Shaxsiy adovati bor. Shaxsiy adovating bilan yomon ko'rsang, bu seni ishing. Xohla yomon ko'r, xohla yaxshi ko'r, o'zing bilasan. Lekin ummatning nomidan, xalqning nomidan gapirma. Meni tabiatim shu. Dinga xizmat qilganmi, kim bo'lishdan qat'i nazar hurmatini qilib qo'yaverish kerak. Xato joy ketdi. Masalan, bir joyda bir suhbat ketyapti, o'sha xato. Sanadi yo'q, dalili yo'q, asli yo'qmi? Ana shu jumlani o'zini xato deb qo'yib, ulamoni hurmat qilib qo'yaverish kerak. Xatosini bilib qo'yasiz-da, aqilu asaroti kiramikum degan gap bor. Ulug'larni qoqilishlarini ko'z yuming, o'tkazib oling. Yaxshilik ergashavering. Qoraka bilan o'tirib gaplashib o'tiribmiz, Abdulaziz Qoraka bilan. Aytayaptilarki, eng og'ir kunlarda shayx hazratlari bilan ko'p birga bo'lganmiz. Shu Andijondan 1000 ta odamni olib Toshkentga borardim deyaptilar. Hazrat himoyasiga. Haqiqatda eng birinchi Andijonda bayat bergan kishi Abdulatif Qoraka, men bilaman uni. O'sha eng qattiq xizmatlarda jonini fido qilib yuborgan g'ayratli odam bo'lganda. Mana oxirigacha kulashib o'tganichi qarshi qo'ndanga. O'sha gaplarni menga aytayaptilarki, hazrat bilan bizni o'rtamizni sovuqchilikka tushiradigan odamlar ham ko'p deyaptilar. Aslida men bilaman o'zim u kishi bilan meni o'rtamdagi mavzuga odamlar sig'maydi aslida deyaptilar. Otni tepkisini ot ko'taradi. Ular o'rtasidagi bo'lgan mavzularga hozir kirsak, biz oyoq ostiga ketib qolamiz. Chunki ularni o'zini mavzusi bor. Hazratni o'zlarini vestlari bor, vazirlari bor. Butun ummat u kishini xizmatlariga ya'ni boshagadi haqiqatda. Shu bilan birga Abdulatif Qorakani ham menga aytibdilar. Shayxni qilgan ishlarini e'tirof qilyaptilar. Ular o'rtasida bizni sovuqchilik, nifoq solishga harakat qilgan ko'p odamlar bor. Men Qorakaga aytdim-da, Qoraka dedim. Men o'zim xohlamagan tarzda maydonga chiqib qoldim. Bahs qilaman, kitob ko'raman. Ko'proq salafiylik, hizbiylik, shunaqa narsalarni teologiyasi bilan. Teologiyani bilasiz-da, asl ko'rinishi emas, ichki, ya'ni ichki funksiyalari. Eng nozik joylar. U joy hammaning ishi emas. Unga mutaxassislik kerak. Mantiqni bilishingiz kerak, Qur'on asoslarini, sunnat asoslarini, kalom ilmini, o'sha paytdagi tarixni, siyosiy vaziyatni to'la o'zlashtirmaguncha bu maydonga kirsangiz, yengilib qolasiz.
to'la o'zlashtirmagan bahsga kirmaslikni tavsiya qildi ulamolar. To'la o'zlashtirdingizmi kiring. Shunaqa qilaman, lekin deyapman qoraka, ularni haqoratlari to'xtamaydi. Men o'zimga olmayman. Meni asabimni ham buza olmaydi. Ular menga haqorat qilib, montaj qilib tarqatsa, aslida menga xizmat qilayotgan bo'ladi. Bu montajni eshitib, tanimagan odam kelib, haqiqatni eshitadi va ko'p e'tirof qiladi. Men to'g'ri haqiqatni topdim deb. Lekin qani doppisi buni Vahobiy, bu anaqa manaqa deb, qoraka sizni hurmat qiladigan, sizni muxlisingiz bo'lgan, sizga shogird bo'lgan bolalar ommadan ichida shunaqa juda ko'p asabga tegadi. Menga bularniki ta'sir qiladi. Ularniki ta'sir qilmaydi. Chunki ular ilmiy bahsdagi odamlar. Men Hanafiylikni, Maturidiylikni, Naqshbandiylikni, haq tariqatni himoya qilar ekanman, shu haq tariqatni mansubi meni Vahobiy deb tursa. Shuning uchun qoraki sizga har xil gap kelishi mumkin. O'shanga oldingizga keldim. Menda xato bo'lsa aytsangiz qabul qilaman. 24 soat bu masalalarda xatoyimni aytgan odamga to'n kiydiraman. Sizlar ustozsizlar, tajribali odamsizlar. Desam qoraka aytdiki, o'sha johillar o'shalar dedilar. Bilmaydi ular nimaligini, aslida bilmaydi deyaptilar. Masalan, siz aytyapsiz, kimgadir doppi kiy deyapti u kishi. U o'sha gapni qabul qilib qo'yaversin. Menga siz doppi kiy yuring demayaptilar. Nimaga? Meni vazifamni bilyapti u kishi. Bizniki biroz boshqacha mavzu. Buni ta'bir joiz bo'lsa tashbih biroz xatoroqdir. Sunnat bu. Payg'ambar alayhissalotu vasallam kelgan odamlarni har biriga munosib vazifa buyurardilar. Hammaga bir xil ishni buyurmaganlar. Hammani bir xil qilishlik noto'g'ri. Bittasiga g'azab qilma desalar, bittasiga sen jihod qil, bittasiga sen roza tut, boshqasiga mana buni qil derdilar. Hammaning o'zining vazifasi bor. Ahli suffaga boshqa vazifa. Abu Bakrga boshqa vazifa radhiyallohu anhu. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu Alloh subhanahu va taologa ihson qarz qilish, hasana qarz berish haqida oyat nozil bo'lganda Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, qachon yaxshilikda musobaqa qilsam Abu Bakrdan o'tib keta olmaganman deganlar. Abu Bakr mendan oldin turgan, qachon? Lekin mana shu oyat nozil bo'lganda yoki infoq qilish masalasida oyat nozil bo'lganda men qo'lim kengroq, boy paytimga to'g'ri kelib qoldi. Abu Bakrdan boyidim. Endi bu safar yutaman dedim. Deb uydagi yarmi mablag'ini ko'tarib olib chiqib payg'ambar alayhisalomning oldiga qo'ygan. Allohning rasuli mana yarmini olib keldim. Uyda qancha qoldi deganda yarmi qoldi deganlar. Shuni yarmi qoldi deganlar. Abu Bakr Siddiq kelganlar ozgina narsa qo'yganlar. Mana Allohning rasuli Alloh yo'liga shuni infoq qildim. Uyda qancha qoldi deganda uyda Alloh va rasuli qoldi deganlar. Himmatga bog'liq, himmatga, ya'ni hammasini ihson qilganida Abu Bakr radhiyallohu anhu ga bundan boshqa yo'qmi? Yo'q. Olib keting demaganlar. U kishini qilgan ihsonlarini qabul qilib qo'yaverganlar. Bir sahoba keldi, tuxumdagi tillonni ko'tarib keldi. Buni Alloh yo'liga sadaqa qilaman dedi. Payg'ambar alayhisalom yuz yugurib oldilar. Bu yoqdan aylanib o'tdi. Buni Alloh yo'liga ihson qilaman dedi. Payg'ambar alayhissalom yana yuzi ko'rgandilar. Yana aylanib o'tdi. Buni Alloh yo'liga ihson qilaman deganda uning qo'lidan tillani oldilarini otdilar. Kimgadir tegsa jarohat beradigan darajada otdilar. Otdilarda aytdilarki, ba'zilar bor. Alloh yo'liga hamma narsamni ihson qilaman. U haliga odam ihson qilaman, boshqa qolmadi menda dedi deganida. O'shaning uchun qabul qilmadilar uni. Nimaga? Ba'zilar hamma narsasini ihson qilib qo'yadi-da. Uyda hech narsa qolmaydi, keyin birovlardan sadaqa so'rab yuradi. Unga ruxsat bermadilar. Nimaga? U odam o'sha narsani ihson qilib qo'yib, keyin o'shanga munosib axloqda tura olmaydi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu hamma narsasini ihson qilib qo'ysa ham birovning narsasiga ko'zini tashlamaydi. Unga ruxsat beryaptilar, bunga ruxsat bermayaptilar. Bu nima? Sunnat bu. Ulamolar ham shunaqa, kimga nima aytilayotgan bo'lsa, ulamoni yomon ko'rmaslik kerak, aytganini amal qilib qo'yaverish kerak. Endi nimaga palonchi unaqa demayapti? Ha, uni o'zining maqomi bor, unga boshqa narsani buyurayotgan, yoki undan boshqa narsa umid qilayotgan bo'lishi mumkin. To'g'rimi? To'g'ri. Farzandga ham shunaqa bo'ladi-ku. Bittasi sal shustriy bo'ladi, unga boshqacha muomala qilasiz. Bittasi sal
bo'shroq bo'ladi, unga yarasha muomala qilasiz. Sunnat bu. Adolat tenglikdan boshqa. Hammaga bir xil teng munosabatda bo'linmaydi. Hammaga adolatda munosabatda bo'linadi. Adolat har kimga o'ziga munosib narsani yuklash. Shunaqa dedilar, keyin biz endi ziyoratimizdan keyin Facebook'ga e'lon qildik. Juda ko'pchilik, ha, o'sha Qorakani shogirdlari, ko'plari telefon qilishib, yaxshi munosabat aytishyapti. Yana bitta narsa, ba'zilar aytdi, shunaqa o'rtada jarlik bor. Jarlik bor, sallar mutaassib, sallar undoq, Toshkentdagilar hammasi buzilib ketgan, hammasi Anjonda undoq, noto'g'ri narsalar shular. Andijon ham shu millat, Toshkent ham shu millat, Qirg'iziston ham shu millat, Amerika ham musulmon bo'lsa shu millat. Shu millatning o'rtasida ko'priklar o'rnatish kerak. Devor qo'ymaslik kerak. Ko'priklar. Salafiylar bilan gaplashganda ham har doim men harakat qilaman ko'prik qo'yishga. Devor qo'ymayman. Masalan, Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahulloh deyman. Nimaga musulmon bo'lgan u ham? To'g'ri xavorijlikka bosh urgan. Uni qilayotgan asoslarini xatoligini aytaman, lekin musulmon bo'lgan deyman. Unga ergashayotganlarga ergashish strukturasida xato borligini aytaman. Lekin uni birodarim deyman. Musulmon deyman. Hizbiylar bilan gaplashganda ham musulmon bo'lar. Hatto shunaqa deb aytdimki, mana ijtimoiy ko'makka muhtoj oilalardan xabar olish proyekti bilan yurdik-da biz Anjonda, shaharda, viloyatlarda, rayonlarda. Shunda aytdim. 20 yil oldin shu ummatni eng yorqin yigitlari sizlar deylar. Bu ummat sizlarga umid bilan qarab turgan edi. Kelajakni shular quradi deb turgan edi. To'g'rimi? 20-25 yosh yigitlar millatning kelajagi shular. Shular to'g'ri yo'naltirilsa, millat uchun kelajakda faxrli ishlarni qila oladi. Agar noto'g'ri yo'naltirilsa nima bo'ladi? Isrof bo'ladi. Shunday kadr, shunday potensial isrof bo'ladi. Dushman o'sha millatni yulduzlarini isrof qilishlik uchun hizbiylik kategoriyasini tiqqan. Unga havolanib ergashgan yosh, samimiy, qalbida diniga g'ami bor, toza insonlar laqqa ilindi, 20 yil umri tamom bo'ldi. Unga ajr oladimi deyapti bittasi. Ajr oladi inshaalloh, qachon o'sha fikrdan tavba qilsa. Tavba qilganlar ajr oladi. Yo, o'sha xatoda zalolatda davom etaversa ajr olmaydi. Ajr olishlikka dalil dedi. Yubaddilullohu sayyiatihim hasana. Oyat karimada Alloh taolo shuni aytgan. Tavba qilganlarni sayyiatlarini, yomonliklarini Alloh taolo hasanotga aylantirib yuboradi. Tavbaning sharafi shu. At-taibu minadh-dhanbi kamalla dhanbalahu. Gunohdan tavba qilgan xuddi gunoh qilmagandek. Hatto ajrga aylanib ketadi, savobga aylanib ketadi. Shunaqa dedim, bu ko'prik bu. Ularni haqorat qilyapti ba'zilar. Sen tavba qilyapsan? Uni g'ashiga tegadi, 20 yil azoblangan u bechada. 20 yil e'tiqodi uchun kaltak yegan u. Xo'p, xato bo'lsa ham bu bo'lsin. Xatoni teologik tushuntirish kerak. Uni funksiyasi miyada jasadni urgan bilan miya to'g'rilanmaydi-ki. To'g'rimi? Unga oldin tushuntirish kerak. Tushuntirmasdan shuncha zulmni ko'rdimi? Endi chiqqandan keyin unga tushuntirish o'rniga keskin unga haqorat qilib, pastga urib, kamsitib emas. Bor haqiqatni aytsa mayli, men aytdim ba'zi o'rinlarda o'zlari ham e'tirof qildi. Bechoralar endi chiqmaydi deb o'ylaganda oilasi. Uyini bo'lishib olgan, xotini boshqaga eriga tegib ketgan, bolalari umuman parokanda bo'lib ketgan, chiqadi jamiyatga integrallasha olmaydi, ijtimoiylasha olmaydi. Ularga davlat ko'mak beryapti hozir. Ya'ni shu ijtimoiylashsin. O'shnaqangi fikrini to'g'rilasin. Uy yo'qmi? Joy beringlar. 4 sotik, 2 sotik joy beryapti. Anjonda yer masalasi juda problema ekan, lekin ularga homiy topib, auksiondan bo'lsa ham bir yo'lini qilib joylarni qilib berishyapti. Fundament qilib bersin, sement beryapti, tomi bo'lmasa yopib beryapti, devorini urib beryapti. Va endi shuni evaziga mana bu fikrni to'g'rila. 20 yillik tajribang bilan hayotga qara. Atrofingda hammadan orqada qolib ketding. Shu ya'ni yulduzni ursang bo'ladigan kuchda bo'lgansan 20 yil oldin. O'shani
Başka tamam yönlendirip aldı. Düşmanlı ideologiyası. Bunu real hayatta hem yutkuz geldiğini tanıp durup tıkanmasın. Ekseriyette. Bir tıkta yine böyle der. Kelle, aslı kellesindeki fonksiyonu büzülgeller kıyın ular. Başına kılıp köprü korunatış. Ulamalar ortasında her kıl gapsız ötken. Kadın deyem ötken. Fakat bugün de zamanımız demez. Buna kadar narsalarını köpçilik notoru tarkına koyuyor. Abdullah Tukarakalar, Hazreti Rahimahullahlar ortasındaki gap sözler, ben hem köp kegen kulağım ki. Cüda ağır gaplar kegen. Ben şimdi kuruşkenimde onu gapırış beni haddınmaz da. Ben de ayçım gün de Korakal, siz Uşapayet'te ne yaş ediniz? Değişim. Ben falan yaştayken ben. Siz Uşapayet'te hala balavat gitmeken ekensiniz. Uşapayet'in bu gapki arkadaşmayın desin mi diyeyim ben? Abdullah Tukarakan'ın ki hata desem. Bu gaptan ne mi yutaman? Tarihini, bahsini kılıp. Hazreti Rahimahullah'ın şagırtlığını bilip durdu. Korakal. Ayet yaptılar ki biz Hazreti'nin himayesinde bulganmış. İtiraf mı bu? İtiraf. Şimdi başka joylarda her kıl gap sözler. Onlar hepsi teologik bahsler. Onlar ki gereğmez. Tarihte İmam Bukhari'nin bahslerini kub yapır verdim. Tekrar olsa zararı yok. İmam Buxoriy rahimahulloh tiriklik paytida yoq yoshi shu 30-40 ga kirgan paytida butun dunyoda yulduz bo'lgan. Hozir Ronaldo desa tanimaydigan odam yo'q-a? Abu Abdulloh Ismoil desa, tanimagan odam bo'lmagan. Islom ummatining ichida Buxoriyni eshitganda ya'ni hurmat qilmagan odam bo'lmagan. Şu kişinin şerefi, obrusu bir şaharge kıradigan bulsalar, şaharge kırıştan aldığın haberleri gelirdi. Buhari kedi yaptı bizi şaharge. Ziyaretke çıkarız degen. Ulamalarda hürmeti. Ve o şaharının en katta ulamalarına barıp maslahat soruşardı. Ulamalar maslahat verirse çıkıp duasını alınardı kedi yetken şahsını. İmam Buhari hakkında Naysabur'a kırıp kedi yetken payetleri de Naysabur'da İmam Zuhri Muhammed ibn İsmail degen kişi. O kişi Naysabur'da İmam Malik Medine'de kanaka obro'ga ega bo'lsa shunaqa obro'lik odam bo'lgan. O'zini diyorlar. Naysabur'ni İmam Malik'i bo'lgan. Naysab Şam'da İmam Ahmed ibn Hanbal kanaka obro'da bo'lsa Naysabur'da İmam Zuhri shunaqa obro'da bo'lgan. Bu kişi gapirgan bo'ldi. Qolgan hamma ergashgan. Amirlarim buni gapiga ergashgan. Shuning uchun bütün xalq kelib İmam Zuhriydan so'ragan. Bizi shaharga Buxoriy kelyapti ekan. Ziyoratga chiqaylikmi yo'qmi degan. Deganda İmam Zuhriy chiqinglar deganlar. Amirlar u ma'murlar, askarlar u tijoratchilar, erkak u ayol, yosh bola hamma chiqqan. Peshvoz bo'lib. Ko'tar-ko'tar qilib olib kirishgan. Buxoriylarning mahallasi bor ekan, shu yerda turaman deganlar. Buxoriylarning mahallasiga joylashganlar. Keyin endi masalan kelgan bo'lsalar taxminan yurgan bo'lsalar 4 oy 5 oy yurgandirlar endi. Har kuni Buxoriyni atrofiga odamlar dars so'ragani, hadis eshitgani keladi. Zuhri rahimahulloh ham imom u katta odam. Majlislarida odam qolmayapti. Hamma o'tib ketyapti bu yoqqa. Bir kun deydi janoza bo'lib qoldi. Janozada Zuhri bilan Buxoriy yonma-yon o'tirib qolgan ekan. Keyin Zuhri o'zi aytadi. Buxoriydan ism so'rashni boshlagan. Falon kishi haqida nima deysiz? İmam Buxoriy u kishi haqida hadis istilohi bo'yicha shunaqa gaplarni gapirgan. Yana so'rasa yana gapirgan. Yana so'rasa yana gapirgan. Zuhri aytganki, bu odam mo'jiza degan. Men bunaqa odam ko'rmaganman umrimda degan. Shunaqa tiniq, shunaqa haqiqatda o'sha fazilatga loyiq odam. Yana bitta narsa aytib ketay shu yerda. Sizda fazilat bor. Uni odamlarga ko'rsatib, uni maqtanishlikka umuman harakat qilmang. Nimaga? Fazilatingizni Alloh ochadi. Siz Alloh bilan o'rtangizni isloq qiling, fazilatni Alloh taolo o'zi ochadi. Agar siz o'zingizdagi fazilatni odamga ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, Alloh taolo ziddi bilan jazolaydi. İmam Buxoriyga tan berib olgan İmam Zuhri. Lekin bu gap meniki emas. İmam Zahabiy Siyara A'lamun Nubala'da keltirgan bu hadisani.
İmam Zahabi aytadı ki, Zuhri'de biraz ko'rolmaslik paydo bo'ldi deydi. Olim odam, katta odam. O'zidan ko'ra kuchli olimni ko'rganda nima bo'ldi? Biroz g'ash o'tdi. Keyin atrofidagi shogirdlarga aytadiki, Buxoriydan borib savol so'ramalaring deydi. Sababi nima desa, Naysoburda bahs ko'p bo'lar ekanda, xavorijlar bor, shiyalar bor, mutazilalar, qadariylar, boshqa toifani odamlari bor. Ularning fikrlari, dunyoqarashlari bor. Doim bahs qilib turadi. İmam Buxoriyni obrosi ko'rib turganingizdek, juda ma'lum, mashhur. U kishi bitta gap gapirsa, keyin Naysoburdan ketadi. Naysoburning ichida Buxoriy shunaqa dedi-ku deb mutazilalar u gapni hujjat qilib oladi. Buni oldini olish uchun Zuhri shogirdlariga savol bermalaring. Buxoriyga savol bermalaring degan. Lekin odam ekan, inson ekan-da. Bir kun bitta turib aytgan. Allohning kalomi maxluqmi deb so'ragan. Bizning lafzlarimiz maxluqmi degan. Deganda Buxoriy aytganki, kalamulloh g'oyri maxluq, alfazuna maxluq, af'aluna min alfazina degan. Ayni shu jumlani aytgan. Bu kalam ilmiga oid jumlalar endi. O'sha mu'tazilalar bilan asrlar mobaynida bahs bo'lib turgan mavzuning yechimi bu. Allohning kalomi maxluq emas, lafzlarimiz maxluq, lafzlarimiz bizning fe'llarimizdan. Ya'ni fe'limiz maxluq demoqchi. Biz qilayotgan tilovat maxluq demoqchi endi. Bu gapni 5 xil 6 xil ma'nosiga burib yorsa bo'ladi. Mu'tazilalar uni olib olib, ana Buxoriy Allohning kalomini maxluq dedi, deyishga imkon tug'ilib qoldi. Lekin u kishi Allohning kalomi maxluq degani yo'q, lafzimiz maxluq dedi. Lafzimiz fe'llarimizdan dedi. Boshlandi keyinda. Mana shu gapdan keyin Imom Buxoriyga Alloh darajatini ulug' qilsin. Juda katta fitna bo'lgan. İmam Zuhri hali aytdim boshida. Amirlar labbay deb turgan odam. İmam Zuhri aytadiki, Buxoriydan hadis olib bo'lmaydi degan. Ashu gapdan keyin. O'zini bolalariga aytgan, shogirdlariga, kimda kim Buxoriydan hadis yozib olsa, mening hadislarimga rozi emasman degan. Ya'ni olib qilaman degan. Ustoz shogirdlarini aytibdi. Yana bir majlisda aytgan, kimda kim Buxoriydan hadis olsa, meni majlisimni tark qilsin degan. Hamma muzlab qolgan, o'tirib qolgan. Buxoriyning oldiga hech kim bormay qo'ygan. Endi Buxoriy rahimahullohni o'ylang. Boshqa yurtda o'tiribdi, Naysoburda. Naysoburning eng katta olimi Buxoriydan hadis olib bo'lmaydi deyapti. Eng katta olimi. Va odamlarni uni oldiga borsa rozi emasman deyapti. Amirlar bilan zo'r, ular endi uni suiqas qilmaydi. Lekin qanaqa vaziyatga tushasiz siz? Shunda majlisni tark qilsin deganda ikkita odam o'rnidan turib chiqib ketgan. Bittasi Imom Muslim, bittasi Muhammad ibn Munkadir menimcha, agar ismda adashmagan bo'lsam. İkkita odam o'rnidan turib chiqib ketgan. To'g'ri Buxoriyning oldiga borishgan. Haqiqatda shu joyda vafo ko'rsatgan Imom Muslimni shuning uchun ulamolar hurmat qiladi. Shuning uchun Alloh taolo u kishiga fayz bergan. Buxoriydan keyin turadi. Sahih to'plamda. Muslim. Borib oyog'ingizni o'paman degan Buxoriyga. Keyin uydagi hamma hadislarni bitta to'nga solib, arabaga yuklab olib borib, Zuhriyning uyiga olib borib tashagan. Ol ana hadislaringni deb. Buxoriy tomonga o'tgan ya'ni. Keyin Imom Buxoriy aytganlarki, men Allohning kalomini maxluq demadim degan. Bu gap o'tgandan keyin fitna qo'zg'alib ketib, yana bir kishi kelib, Allohning kalomi maxluqmi deganda javob bermagan Buxoriyda. Chunki qarasa bitta javobni noto'g'ri talqin qilib ketildi. Montaj bo'lib ketdi bu yo'g'i. Trollar har ishni qilib tashadi o'sha paytda. Ikkinchiga javob bermaganlar, uchinchiga javob bermaganlardan keyin fitna rosa ko'tarilib ketdi. Keyin o'sha Muhammad ibn Munkadir aytgan, siz mana shu gapni manaqa deb aytib qo'ysangiz, bo'lmaydimi deganda, sen deganlar guvoh bo'l deganlar. Qiyomatda Allohning huzurida seni guvoh qilaman deganlar. Men Allohning kalomini maxluq deganim yo'q deganlar. Lafzlarimiz maxluq, fe'llarimiz maxluq. Naysobur, o'sha atrofdagi hamma shaharlarda kim kelsa, sen meni o'rnimga vakilsan, guvohsan deganlar. U kishini guvoh qilib, men ertaga ketaman bu yerdan deb chiqib ketganlar shu bilan. Yo'lda chiqib ketyapsalar, ikkita muhaddis. Buxoriyning sharafi hali tashqariga mashhur.
İçki arada bo'lyapti da fitna. Kishi kelib hadis so'ragan Buxoriyga. İmam Buxoriy hadisni aytganlar. Ular o'zining kitobiga yozib olgan. Keyin Naysobirga kirishgan ular. Kirganda İmam Zuhriyning oldiga kelganda voqeani eshitib hadisni o'chirib tashlashgan. Buxoriy haqida ta'na dedi. Muhaddis o'zining kitobiga hadis yozarkan rivoyat qilayotgan odamni surishtirish kerak. Ta'na eshitib qoldi o'chirib tashlagan. İmam Zahaviy aytadiki, u ikkitasini hadisni o'chirib tashlagani İmam Buxoriyga nisbatan ta'na bo'lmaydi. İmam Buxoriy butun millat, ummat bir ovozdan kuchli shaxs deydi uni. Tan bermasdan iloji yo'q Buxoriyni qilgan anaqasiga. Mana shu fitna keyin kelin sekin orqalaridan ta'qib kirib kelib Buxorogacha yetib kelgan. Buxoriyga birinchi kirib kelganlarida İmam Buxoriyni juda katta sharaf bilan kutib olgan. Bizning millatdosh, xalqimiz o'g'loni, butun dunyo tan bergan odam deb 8 kilometrga chodir qurilgan, poyandoz solingan. Dinorlar, dirhamlar sochildi deydi. Buqalar so'yilgan. Buxoriyni shaharga kirib kelishiga. Keyin o'zlarini amakilarini, bir tog'alarini uyiga tushganlar. O'sha xartangda. U Buxorodan chiqib ketishga. Buxoroda joylashganlar, qasrdan va'da berishgan, alohida joy qilganlar. Masjidil Kalonda hadis darslari boshlaganlar. 10 minglagan odam hadis eshitadi. 10 ming odam. Hatto muballiglarning o'zi mingga yaqin bo'lardi deyishadi. Bitta hadisni aytadilar. U aytib 10 ming degan odam. Keyin o'sha amir bilan o'zini davridagi meni farzandimni o'qiting degan. Ha bo'pti o'qitaman, kesin majlisda o'tursin degan. Yo'q, saroyga keling deganda, yo'q deganlar. Men ilmni olib keldim tashqaridan. O'g'lim kesin bu yerga keldi. Men bormayman, saroyga bormayman deganlar. Bo'lmasa alohida xona qilib bering bolalarimga degan. Yo'q, xalqi ichida o'tiradi deganlar. Shundan boshlangan. Amir o'kishini yoqtirmay qolgan, keyin haligi gaplar kelgan, surishtirganda, orqasini surishtirayishi buni deydi-yu, maxsus xizmatlari. O'sha payt surishtirishgan, Naysobirdan shu gap chiqqan. Keyin olib kelib, atrofidagi ba'zi mutaassiblarga uni qayragan. Keyin chiqib keting deyishgan. Chiqqanda Samarqanddan bu gap kelgan. Kirmaysiz Samarqand, Buxoroga kirmaysiz degan. O'rtada xartangda qolganlar. O'sha joyda dunyodan o'tdilar. Buni nima uchun aytayapman? Zuhriy haqiqatda muhaddis. Hech kim mana shu Imom Zuhriyni Buxoriy bilan bo'lgan fitnada tarixdan silib, sindirib, uzib tashlamaydi. Hatto İmam Buxoriy o'zlari Zuhriydan 3ta yoki 4ta hadis rivoyat qilgan. Faqat nomini aytmagan. Zuhriy demagan. Abu Abdurrahmon deb rivoyat qilgan bitta joyda. Yana bitta joyda boshqa kunyasini rivoyat qilib ketgan. Ulamolar aytadiki, nimaga Zuhriydan shuncha ta'na eshitdi-yu hadis rivoyat qildi? Nima uchun nomini aniq aytmadi desa, nomini aniq aytsa, Zuhriy Buxoriy haqida tanqid aytgan. Nomini aytish uni e'tirof hisoblanadi. Buxoriy Zuhriyni e'tirof qilsa, o'zini tanqid qilgan bo'lib qoladi. O'ziga ta'na yetib qoladi. O'sha ta'nani oldini olish uchun kunyasini rivoyat qilgan. Kunya bilan. Lekin Imom Muslim o'sha gapda turgan. Buxoriydan kim rivoyat olsa, mendan hadis rivoyat qilmasin degan. Uni ko'p hadislarini olgan Muslim, lekin birorta Zuhriydan rivoyat qilmagan. Bu tarixdagi eng qaynoq davr. O o'sha 2-chi, 3-chi asrlardagi voqealar. O'sha vaqtda bo'lgan hodisalar bular. Hozir shu voqeaga aralasha olamizmi biz? Kim aralasha oladi? Zuhriy to'g'ri qilgan, Buxoriy to'g'ri qilgan deya olasizmi hop? Kim ayta oladi? Bundan 1000 yildan keyin Alloh hayot umr bersa, bugungi kundagi katta-katta ulamolarning orasiga hech kim tusha olmaydi. Hayot tarix bizga haqiqatni aytib boraveradi. Shuning uchun tarafkashlik muhim emas. Yana bitta narsani aytib qo'yishim kerakman. Ko'pchilik mana bizni hodisamizda aytayapti-da. Abdulloh domla eshitardik, keyin sizni eshityapmiz. Abror Muxtor Aliyni eshitardik, keyin uni eshityapmiz. Mana shu gaplar to'g'ri emas. Shaxslar muhim emas. Shaxslarning holati muhim emas, ya'ni ular taraf olinmaydi. İlmiy haqiqat Qur'onga muvofiqmi? Hadis shariflarga usulga asosga muvofiqmi? Haqiqatda eshityapsiz, qanoat hosil qilyapsizmi? Ha, ilmiy asos gapiryaptimi? Bo'ldi, shunga ergashiladi. Chunki shaxslarni agar biz figura qilib olsak, u shaxsning xatosini ko'rmay qo'yamiz keyin.
Xatoga ergashib ketiladi. Qiyomatda xatoga ergashgan odam qutulmaydi. İmam cevap beradi xatosi uchun. Ergashgan ham cevap beradi. Hatto shayton. Va qala shaytonu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'adtukum fa ahlaftukum. وَمَا أَنَا بِمُسْرِخِي وَمَا أَنَا عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ deydi. Qiyomat bo'lganda hamma ish hukmga jazoga tortilganda odamlar shaytonni misol qiladi. Shayton yo'ldan ozdirdi meni, shayton undoq qildi, shayton undoq qildi deydi. Shunda shayton aytadiki, aslida Alloh bergan va'da to'g'ri edi. Haqiqiy va'dani Alloh bergan va'da edi. Cennet va'dasi, tavhid va'dasi, haq yo'l va'dasi Allohniki edi. U haqida. Men sizlarga va'da berdim u xilofini qildim. Asli u va'dam rostmas edi. Va ma ana alaykum min sulton. Lekin men sizlarni ustingizlardan boshqarganim yo'q. Ushlab olib boshqarganim yo'q. Jinkashlarga ham gap shu. Jin kirib olib boshqarmaydi. Shayton boshqara olmayapman deyapti qiyomat kuni. Men boshqarmaganman sizlarni. Va'da berdim bo'ldi deyapti. Sizlar qildinglar deyapti. Inni bari'un minka va inni akhafu Alloh robbal alamin boshqa joyda. Men sizlardan bariman dedi. Men aytdim qildinglar dedi. Sizlar meni asrab qola olmaysizlar. Men sizlarni asrab qola olmayman. Bugungi kunda ketdi rasvo bo'ldi hammasi dedi. Shayton tugaydi. Shaytonning kinosi tugaydi o'sha joyda. Shaytonga yuklashi iloji yo'q. Shu shaytonga ki yuklashi iloji yo'q. Haqni o'rganish hammamizning vazifamiz. Islom dinida men mutaxassis bo'lmoqchiman desangiz, unda ko'p narsani yig'ishtirish kerak. Dinni o'qish kerak, o'rganish kerak. Ma'lum bir etapga chiqmasdan turib gapirmaslik kerak. Yo'q desa, bir ahli ilmni ilmiga ergasha o'rish kerak. Shaxsini ilohiylashtirmaslik kerak. Kim bo'lishdan qat'i nazar. Hurmatini joyiga qo'yaveramiz. Xatosini o'ziga ilova qilamiz. Orqasidan duo qilamiz. Ulamolarimizni ham. Endi ana odob masalasiga kelsak, u aniq kerak, zarur. Millatni odobi himoya qilinishligi juda muhim. Men Andijonga kelib, o'zi Andijonda o'qiganman. Andijonni tuzini yeganman. Andijondan juda katta qarzim bor. Buni ado qilib bo'lmaydigan darajada shu yerda tarbiya topganman. Odirxon Inshon rahimahulloh tarbiya qilgan birinchi meni. Eng anaqa qiyin kunlarda, qo'limdan olib kelib madrasada o'qitgan u kishi. Ko'p nasihatlarni qilgan. Men juda u kishini ham haqqini ado qila olmayman. Lekin ulamosiga bo'lgan hurmat nodir juda ham. Andijon singarisi yo'q. Vodiyniki o'zgacha o'zi, lekin Andijon umuman boshqacha. Ulamosini ko'rsa, uydagi hamma narsasini olib chiqib beradi. Shu ulamoni himoya qilaman deb. Nimaga Andijondan ko'p ulamo chiqqan desa, xalq shuni yetkazgan axir. Ba'zilar tashqaridagi katta-katta zotlarga bizni xalqimizni noto'g'ri talqin qilib oborishdi. Masalan, Abdulla Qora aka, Alloh rahmat qilsin, o'tib ketgan bo'lsa. Shu kishini tarafdorlari chetda yurgan ulamolarga, O'zbekistonda mana shunaqa bo'ldi, bu kishi undoq bo'ldi, undoq bo'ldi desa, u kishi yozgan. O'sha tafsir Furqondami, tafsir Qora akaning tafsirini kitob chiqarishdi. Boshida yozgan shuni. O'rta Osiyo xalqi ulamolarini himoya qilmasligi bilan mashhur deb. Bu gap Alloh taolo u ulamolarimizni ham men hurmatini joyiga qo'yish kerak deyman, lekin bu gap voqealikdagi gap emas. O'rta Osiyo xalqi ulamosini hurmat qilgani uchun Buxoriyni chiqardi. U Buxoriyni quvib mamlakatdan chiqarib, boshiga musibat qilganlar xalq emas u. Shaxslar. Shaxslar ular. Xalq uni aytdim men 8 kilometr joyga payomda sog'ib, darsida 10 minglagan odam dars olgan uni oldida. Imom Moturidiyni shu xalq chiqardi. Abu Mu'in Nasafiyni shu xalq chiqardi. Shu xalq. Ya bizdagi ulamolarni, katta-katta zotlarni shu xalq yetishtirdi. Kofir, ateist tuzum har bitta arab harb chiqib qolgan xonadonni vayron qilib tashladi. Yoshi ulug'lar ham biladi bitta. Bo'lmasangiz so'rasangiz aytishadi, ko'pchilik ko'rgan buni. Lekin uyiga talaba bekitib, uyini ikki xonalik qilib, narigi tomoniga ichkari hovlisiga
alohida joy qilib ulamoni yetishtirgan shu xalq axir. Xalqni voqealikda kamsitmaslik kerak. Mana shu xalqni ulamosiga fidoyiligi tagida nima yotadi desa, yana ulamosi yotadi. O'sha ulamo o'sha xalqqa odobni, axloqni, dinni aslini ulamo o'rgatdi axir. Bu tandem deydi buni. İki tomonni bir-biriga mutanosibligidan chiqyapti. Oxirgi 100 yilda eng ko'p ulamolar o'zbek yurtida qayerdan chiqyapti? Shu xalqdan chiqyaptimi? Shu xalqdan chiqyapti. Buni e'tirof qilish kerak. O'sha ayollar masalasi, kiyim masalasi. Mayli endi shapka kiyib yurarkan, xo'p, lekin odob axloq masalasida munosib bo'lish kerak. Masalan, hozir farazan. Prezident chaqirib qoldi. Sizga shaxsan chaqiriq keldi. 3 kundan keyin huzurga kirasiz dedi. Deylik. Shapkani kiyib, shortik bilan, futbolka bilan ketaverasiz. Kim ketaveradi? Men ketaveradigan ham bo'lishi mumkin. Lekin uni kirgizishmaydi u yoqda. Ikki bor kiyinib ke, kallang bormi deydi. To'g'rimi? Endi namozda, ibodatda turishda ziynat kiyimli bo'lishlik u prezidentni oldida turishdan ko'ra chandon ustun turadi. Butun dunyoni podshohning huzurida turibsiz. Bosh kiyim bilan namoz o'qish. Nima desa, ulamolar sunnat deydi. Bosh kiyimsiz namoz o'qish makruh deydi. Nimaga ziynat kiyim? Islom ummatini simmati. Boshqa din vakillari ibodatda boshdagi kiyimni yechadi. Sizga hurmat bajo keltiraman deb shlyapasini yechadi. Hurmat ma'nosi bu. Bizda hurmat ma'nosi bosh kiyim bo'lishligi. Buni ya'ni e'tiborda turishi, millatni o'zini himoya qilishligidagi eng muhim omillar hisoblanadi.